Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Biz bugun tomoshabinlarimizning takliflaridan, tavsiyalaridan kelib chiqqan holda dehqon bozorlarida qo'llanilayotgan tosh va tarozilarning holatini tahlil qilamiz. Qolaversa, hozir muborak Ramazon oyi o'lchovdan urush domla eng og'ir gunoh ekanligini yana bir bor yodga olsak, menimcha bu foydadan xoli bo'lmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Yaqin bir soat davomida siz O'zbekiston tele va radio kanallari orqali munosabat to'qishuvini to'g'ridan-to'g'ri efirda tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bugungi mavzuni yoritib berish uchun studiyamizga O'zstandart agentligi, Toshbozor savdo uyushmasi, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi, O'zbekiston musulmonlar idorasi va qator tashkilotlardan xodimlarini taklif qilganmiz. Bugungi mavzu yuzasidan sizda ham savol, taklif, mulohazalar bo'lsa, 91 kodi bilan 502 59 79 raqamlariga Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali yo'llashingiz mumkin. Savol, taklif, mulohaza yo'llaganda o'zingizni to'liq tanishtirishni unutmang. Shuningdek, ko'rsatuvimiz davomida ekranlaringizda aks etayotgan so'rovnomada ham qatnashish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Endi bugungi ko'rsatuvimiz ma'lum ma'noda Abdurauf aka o'tgan galgi Ichki ishlar vazirligi maxsus o'sha ilmiy tadqiqot markazi bilan uyushtirgan firibgarlik haqidagi ko'rsatuvimizni mantiqiy davom hisoblanadi. Ularni keltirgan ma'lumotlariga qaraganda, firibgarlikning eng katta salmog'i aynan oldi sotdi savdo sotiq sohasiga to'g'ri kelinadi. Ustandart va iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish jamiyati vakillari bilan tekshiruvlar o'tkazildi. Ya'ni o'sha elektron tarozilar bilan ta'minlanishni may holatigacha bo'lgan vaziyat o'rganildi. Amaliy natijalar nimalardan iborat bo'ldi? Umuman olganda, bozorda O'zstandartdan o'tmagan tarozi bo'lishi ham mumkinmi? Bozor hududida. Endi Marhamat aka, nihoyatda dolzarb masala ko'tarildi. Avvalo sizlarga biz o'zimizni minnatdorligimizni bildiramiz. Albatta, bizda bozorlarimiz azaldan o'zini fayzi tarovati bilan, meva chevalarimiz har xilligi bilan hamisha e'tibor, dunyo e'tiborini tortib keladigan katta bir maskan. Lekin bugungi kunda mana shu bozorlarimizda tarozilar bilan ta'minlanganlik darajasi, umuman sotuvchi bilan iste'molchi o'rtasidagi munosabatlarda biroz yechimini kutayotgan muammolar bor. Ayniqsa shu O'zstandart agentligi, O'zbekiston Milliy Meteorologiya institutini keyingi paytda olib borgan tahlillarga qaraganda respublikamiz bo'yicha bozorlarda shu sotuvchilarning elektron tarozilar bilan ta'minlanganlik darajasi bugungi kun talabiga javob bermaydi mutlaqo. Chunki qonunchiligimizda belgilab qo'yilganki, bozorlarimizda bozor hududida shaxsiy tarozilardan foydalanish mumkin emas. Ming afsuski, bozor ma'muriyati mana shu sotuvchilarimizni tarozilar bilan ta'minlab bermaganligi natijasida sotuvchilarimizni endi ayblab bo'lmaydi, ular ham tirikchilik qilish kerak, lekin ular shaxsiy tarozilardan foydalanishga majbur bo'lyaptilar. Bu ikkinchi tomon. Yo'q, endi kechirasiz Abdurauf aka, hozir ko'chada ham, magazinga borsa ham elektron tarozilar, o'zingiz vazningizni o'lchaydigan tarozilar turfada, endi rang-barang o'zimiz ham olib qo'yganmiz uyga. Olib kelganda o'lchaymizda, lekin hech to'g'ri chiqqanini guvohi bo'lmayapmiz. Shu tarozi shuncha qimmat narsami, noyob narsami? Yo'q, tarozi unchalik qimmat emas bizaga, lekin bozor hududlarida tarozi bir yilda bir marotaba standart ko'rigidan o'tkazilishi kerak. Tegishli sertifikatiga ega bo'lishi kerak. Shuning uchun endi mana bozor ma'muriyati ham rahbarlari ham o'tirishibdi. Endi respublika bo'yicha qutsiz aka men tahlillarga o'tadigan bo'lsam, ma'lumotlarga o'tsak aniqroq bo'ladi. 2018-yilda umuman viloyatlarimizda shu xarid qilinishi kerak bo'lgan tarozilar, masalan, Jizzax viloyatida 363 dona tarozi xarid qilinishi kerak bo'lgan. Lekin bugungi kunda 168 dona xarid qilingan. Andijon viloyatida 65 dona tarozi xarid qilinishi kerak bo'lgan, 21 dona xarid qilingan. Yoki bo'lmasa, Toshkent viloyatida 346 dona tarozi xarid qilinishi kerak bo'lgan, bugungi kunda 210 ta. Umuman viloyat miqyoslarida ham mana shunaqangi holat. Nima sabab endi bunga? Masalan, tarozini narx qimmatmi yoki o'sha bozorlarda puli yo'qmi? Bu bo'yicha biz mana bozorlarda poytaxtimiz bozorlarida ham biz o'tgan hafta o'rganishlarga chiqqanimizda shu bozor rahbariyati ularni gaplariga qaraganda shu bozorni o'ziga tegishli bo'lgan mablag'lar yetishmasligi oqibatida bular shu asos qilib ko'rsatishyapti. Xo'p, yo bitta tarozi o'rtacha mana bu oddiy ko'rsatilgan tarozi taxminan necha pul turadi, hurmatli
elektron taroz. Bozorkom vakillar qancha turadi taroz? Endi biz uni aniq bilmasligimiz mumkin. Narxi. Narxi o'rtacha bozorda 250 so'mdan 250 ming so'mdan 285 ming so'mgacha turadi. Demak, u juda ham bir haliga bir necha million so'm emas ekan ku tarozilar. Bunaqa juda oddiy ekan. Yetishmovchiligining sababi nima? Nega kam xarid qilindi deb bular endi shuni o'rganishgan ekan. Siz nima deb o'ylaysiz? Hozirgi kunda shu ishda rejalashtirilgan planlar tuzilgan, shu reja asosida bozorlarimiz bir chekadan taroz olishni boshlashdi. Va to'liq taroz bilan yil oxirigacha ta'minlanadi. Endi qarang-da, yo shuni iltimos shu oldingi narsani ko'rsatib yuboring, mana qarang. Demak, dehqon bozorlarining tarozilari 1450 ikkita bo'lsa, qariyb 1000 ga yaqini bu shaxsiy taroz. U hech kim uni to'g'ri o'lchashiga kafolat, chunki shaxsiy tarozilar Quddus aka standart ko'rigidan o'tkazilmaydi. Demak, o'tkazilmagandan keyin uni to'g'ri ishlashga hech kim kafolat bera olmaydi. Yo, qanday qilib u o'zi kafolat bo'lmasa, biz xaridorlarning haqqiga to'g'ridan-to'g'ri xiyonat qilish imkoniyatini paydo qildi. Chunki qanday qilib masalan bozor hududlarida u paydo bo'lib qolishi mumkin. Chunki Quddus aka hozir tarozi bozorga tegishli bo'lish kerak. Vaqt ekan, shu e'lonlardan keyin savolga javob olsak, agar ruxsat bersangiz. Rahmat. Mana endi reklamamiz nihoyasiga yetdi. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Hurmatli bozorqon vakillari, demak, dehqon bozorlarida Toshkent shahrida 1450 ikkita, demak, rasmiy tarozi, Abdurauf aka shunaqami? Standart. Borlari hozir. 1000 tasi, demak, xususiy, u hech qanaqa standartdan o'tmagan. Lekin bitta odam bilan 1000 ta tarozi savdo qilsa, bir kunda 1000 ta odamni haqqiga xiyonat qilish xavf ehtimoli bor endi. Shunday. Je ehtimoli bor bo'lmasa ham juda yaqin. Mana nima sabab? Hozir shu kunda Go'sandir standart uyushmasi bilan birgalikda Tosh bozori savdo xodimlari bilan birgalikda fuqarolarning tarozlari Go'standart ko'rigidan o'tkazilyapti. Yilda bir marta o'tkaziladi. Shuni o'tkazib borilyapti reja asosida. Tarozlar hammasi fuqarolarning taroziga ham o'tkazib borilyapti. Lekin mana bu 1000 tasini o'tmaganini qanday? Masalan, bu kishi to'g'ri aytdilar. O'zi sotib olibdi bular. Bularnikini o'tkazib qo'ysa bo'ladi-ku mana standartdan. Qonunchilikda o'tkazish mumkin emas. Biriktirsa bo'lmaydi bozorlarga demoqchilar-da, bozorga biriktirsa bo'lmaydimi? Shaxsiy taroz. Ular bozorga topshirsin bo'lmasa o'zi ixtiyor. Bizga mutaxassislarimiz ham ikki olib bo'yicha munosabat bildirsin. Respublikaning Vazirlar Mahkamasini 2012 yil 28 avgustda chiqqan qarori bor. 253 sonli qaror bilan tasdiqlangan. Bu yerda bu qarorda ko'rsatilganki, dehqon bozorlarida, respublikamiz dehqon bozorlarida hamda savdo komplekslarining faoliyatidagi tartibni yo'lga solish, ya'ni tartibni faollashtirish. Mana bunda aniq qilib ko'rsatib qo'yilgan dehqon bozorlarida hamda savdo komplekslarida qo'llanilayotgan tosh-tarozilar birinchidan o'sha bozor tomonidan ta'minlanish kerak. Ya'ni bozor tomonidan o'sha savdo 100% bozor tomonidan ta'minlanish kerak. Mana savdogar nima sotuvchi biron bir mahsulotimdan ham keldimi? Mana bizni tarozini ol. Ha, mana o'z tarozimdan, ya'ni qiyoslangan davlat tekshiruv ko'rigidan, ya'ni meteorologidan o'tkazilgan, sertifikatlari mavjud bo'lgan tarozimni ham ta'minlab berish kerak. Keyin bunda bu qarorda shunday yozib qo'yibdiki, birinchidan bozorlarda savdo qilish qaysi joylarda savdo qilinadi? Birinchidan o'tib ko'rsatilganki, bozor tomonidan, ya'ni o'sha dehqon bozorlar tomonidan belgilangan joyda, qaysi joyda qaysi mahsulot savdo qilinmoqda, belgilangan joyda hamda o'sha o'lchash vositasi bilan, ya'ni tekshiruvdan, qiyoslashdan o'tgan o'lchov vositasi bilan ta'minlab berishi bozor ma'muriyati tomonidan ta'minlab berish kerak. Endi hozir bu bozor ma'muriyati tomonidan to'liq qaysidir sabablarga ko'ra to'liq ta'minlanmayotgani uchun mana bu shaxsiy tarozlar bilan shu savdo to'xtab qolmasligini hozir yo'lini qilishyapti. Endi bu qarorda ko'rsatib qo'yilganki, savdo kompleksida hamda dehqon bozorlarida qo'llanilayotgan tosh tarozlar faqat bozorga tegishli, bozori balansda turgan tosh tarozlar hamda qiyoslangan bo'lishi shart. Mana bu yerda shaxsiy tarozlardan foydalanish mumkin emas. Mana endi aytilyapti-ku, mana 1000 ta ko'chada, yoyma bozorlarda har kuni o'zingiz ham bozorga tushib turasizmi yo ko'chalarda, metrolarning bekatlarida
Mana minglab savdo nuqtalari bor-ku u yerda biz oladi odamlar o'sha yerdan. Marhamat. Bizga poytaxtimiz bozorlarida mana Sergelining vakillari ham o'tirishibdi. Yetishmaydigan tarozilarni qarang mana. Jumladan aviasozlar bozorida 76 dona. Askiya bozorida 38 dona, Chilonzorda 23 dona, Sergeli dehqon bozorida 86 dona, Farhod bozorida 185 dona. Mana o'shagan tarozilar bugun yetishmaslik holatlari uchrab turibdi-da. Endi lekin afsuski bu bo'yicha bir qancha chora-tadbirlar qilindi. Ustandart agentligi, Toshkent shahar hokimligi, Toshbozor savdo uyushmalariga xatlar qilindi, chora-tadbirlar qilindi. Lekin ming afsuski hali hanuz bu masalaga yechim topilgani yo'q. Yo, endi tosh u tarozi halollik bu bozorni oltin u narsa bo'lmasa bozorga borishimiz kerak emas. Chetdan turistlar kelyapti mamlakatimizga, bozorlarimizga kiryapti. Endi o'zi qaysi tarozi turlaridan foydalanish mumkin degan savol tug'ilyapti-da. Elektron tarozilarmi yoki eski o'sha hozir elektron tarozilar, mana qaysi tarozilardan foydalanish mumkin? Zamonasiga qarab degandek, hozir zamon shiddat bilan o'zgarib boryapti, shundan kelib chiqqan holda men mexanik pallali tarozini eskirga, ma'nan eskirib qo'yganligi sababli zamonaviy elektron tarozilardan foydalanish tavsiya qilinadi. Tavsiya qilinadi yoki qat'iy nazoratga olinadi? Qat'iy nazoratga olinadi. Mana shu elektron tarozilar bilan foydalanish kerak. Bugun vaqt keldi. Foydalanish kerak. Men biri o'z standart agentligini matbuot xizmatini internetdan saytdan o'qib oldim. Respublika bo'yicha 280 ta dehqon bozorlarida 18 ming ta tarozidan foydalanishar ekan. Shundan 10 ming tasi elektron tarozi. 8 ming tasi mexanik tarozi. Bu o'tgan yilki ma'lumotlar. Mana o'zi foydalanish kerak deb turib, 8 ming ta tarozi qachon olib beriladi? O'zi rejaga kiritilgan ekan, lekin bajarilmagan hali. Mana 2018 bo'lgan ham. Mana shu masala bo'yicha gaplashyapmiz. Yo'q, buni kim olib berish kerak? O'zi bozor ma'muriyati deyapti-ku, mana bozor ma'muriyati sotuvchilarni 100% tarozilar bilan ta'minlab berish kerak. Ta'minlab berish bir yilda bir marotaba standart ko'rigidan o'tish kerak. Tursun aka, nimada bo'lyapti? Nima sababdan shuncha paytgacha bu narsaga e'tibor qaratilmagan? Nimaga shu tarozi yetishmovchilik yuzaga kelgan? Umuman bozorlarda. Asosan bozorlarda oldin tosh tarozlar pallali bo'lib ishlatilgan. Hammasi davlat standart ko'rigidan kvartalda o'tkazilgan. U tarozda foydalanishga yaroqligi bilingandan keyin taroz ma'muriyati tomonidan shu yerda biritilgan xodim tomonidan tarqatilgan, ertalab dehqon bozoriga kirib kelingandan keyin shu tarozlar hammasi foydalanilgan. Endi almashilgandan keyin elektron tarozga o'tilgandan keyin shu bosqichma-bosqich o'tib borilyapti hozir. Masalan, o'sha pallali taroz o'rnini elektron tarozlar. Shu yerda xaridorni ehtiyojini qondirish maqsadida bozorlarda yetishmovchilik sabablarini to'ldirish maqsadida fuqarolarga ruxsat berilgan. Hozir shu kunda mana bizani bozor tomonidan 85% taroz fuqarolar tarozlari go'standartdan o'tkazildi 19 may kuni. Siz aytyapsizku Abdurov, fuqarolarni tarozini o'tkazish mumkin emas deyapsizku bu. Nima, kimga ishonishimiz kerak? Endi aniqlik kiritib ketsangiz bo'ldi. Bozor ma'muriyati hozirgi kunda elektron taroz bilan ta'mirlashga qodir emas. Pul yetmaydi. Pul yetmayapti shu mablag' sababdan. Mablag' asosiy vazifa sabab shu. Bozor ishlash kerak-ku. O'sha kelgan iste'molchi molni sotib savdo qilish kerak. Yo, to'g'risi buni ham bilib olishimiz kerak. Balki shu qisman ruxsat berish kerakdir boyagi sotuvchilar o'zini tarozilarni foydalanishga. Shaxsiy tarozi ham hozir tekshirmasdan ishlatilmasin deb shaxsiy tarozi endi vaziyatdan chiqib ketish uchun. Xo'p, endi kim kafolat beradi shaxsiy tarozda xaridorni haqqiga xiyonat qilinmasligini kim kafolatlaydi? Mana shu bizlar uchun eng asosiy masala shu xaridorni haq huquqi iste'molchiniki bu. Endi shaxsiy tarozda mana savdo qilindi. Men nechi marta endi o'lchab eksperiment o'tkazganmiz, sizlar tajriba o'lchab olib qanchadan kam chiqyapti o'rtacha? Kimdir o'tkazalim? 1 kilodan 200-300 gramga kam chiqadi. Bu 20-30 bu degani bu xonavayron ko'radi xaridorni. Endi Qutuz aka, ayrim dehqon bozorlarimizda masalan mana iste'molchi kelib xarid qilgandan keyin agar shubha bo'lsa nazorat tarozisiga tortib ko'rish kerakda, lekin ming afsuski ayrim bozorlarimizda hatto nazorat tarozisini o'zi ham tekshiruvdan o'tkazilmasdan ishlayapti. Iste'molchilarni huquqlari himoya qilgan jamiyatlar bilan tekshirdik. Bitta narsaga shu yerda guvoh bo'layapmanki, bozor misol uchun olib bera olmasa, bu tomondan go'standart ko'pchilikni o'tkazmagan bo'lsa, o'rtada kim jabr ko'radi? Iste'molchi jabr ko'radi. Bozor bitta nazoratni olib bera olsa kerak. Yo'q, shunday vaziyatlar bor. Yo'q. Nazorat tarozlari o'rnatilgan. Mana Navroz bozorida biz o'rganishlarimiz natijasida
nazorat tarozini o'z ishlamayotganiga guvoh bo'lganman. Masalan, shaxsan o'zimni o'z standartimdan birgalikda. To'g'rimi, yo'qmi? To'g'ri. Mana Navroz dehqon bozori, Qoraqamish dehqon bozorlariga tegishli 1.5 ming kvadrat metrda bozorni o'zlashtirish bitta bo'lishi shart. Ko'rinadigan joyga bir necha joyga qo'yiladi. Nimaga qo'yilmasligini bilasizmi? Chunki xaridor qayta o'lchab ko'rsa, tafovut kelib chiqib qolishdan odam qo'rqadi-da. Shuning uchun mana o'sha ikkilanganda o'shaning uchun qo'yilyapti bu. Ikkilang, masalan, uchun kartochka oldi 10 kg, shu 10 kg'ga o'xshamaydi dedim. Ya'ni ungacha 10 kilo deyish mumkin. Ya'ni nazorat taroziga boradi-da, agar to'g'ri ishlaydigan nazorat tarozi bo'lsa, qo'yadi, ko'radi. Balki 9.5 kilo chiqar. Balki 9 kilo chiqar. O'zi ishlamayapti ayrim bozorlarimizda. Ya'ni shunda ko'rib olish. Bugungi kunda 21-asrda yashayapmiz. Hurmatli mehmonlar, marhamat. Juda dolzarb masala. Xalqimiz keng jamoatchilikda munosabat kutyapsizlar. Faol ishtirok etinglar. Marhamat, marhamat, gapiring, gapiring. 28 yildan beri mana shu bozor bilan bevosita aloqa qilamiz. Mustaqillik davridan keyin bozorlarimiz erkinlashganligini ko'rishimiz mumkin. Nima uchun men bugungi kunda mana shu taroziga ikkilanib men bozorga borishim kerak? Nima uchun men tarozidan davlat go standartdan o'tmagan taroziga yoki bozor tarozisi shunga ikkilanib men narsa xarid qilishim kerak? Mana shu savollarga kim javob beradi? To'g'risini aytish kerak. Nima uchun men 10 kilo deb beryapti? 10 kiloga ishonmasdan yana borib tekshirib ko'rishim kerak. Bu tarozini nazorati yoki bo'lmasam shaxsiy tarozilar degan tushunchalar kirib kelyapti. Bu tushunchalarni biz qanaqa qabul qilishimiz kerak? 21-asrda yashayotganimizni biz sal ya'ni o'sha xaridor ishonmaganligi uchun, xaridorning shubhasi bo'lganligi uchun nazorat tarozi qo'yib qolyapti. Shunaqangi qo'shtirnoq ichida tadbirkorlar bor do'stim. Ular elektron emas, atom tarozisida ham sizni chuv tushirib, 1 kilo deb qo'yningizga 800 gram tiqib yuboradi. Xursand bo'lib ketasiz. Mana shu nazorat tarozisi xaridorni o'zi uchun o'rnatilgan ekan. Demak, shu ikkilanishi. Lekin unda men sotuvchiga nima desa bo'ladi? Tarozining nima keragi bor unda? Go'standart bozor qo'mitasi nima bilan shug'ullanadi demoqchiman. Endi siz aytmoqchisizki, nazorat tarozisida o'zi o'lchab ola qolsa yo u jar navbat ko'paytirsa, o'zi o'lchab, o'zi 10 kiloga to'g'rilab ketib qo'ya qoldi. Ketib qo'ysa yaxshi. Bozor hududlarida bitta joyda bo'ladi. Bitta. Belgilangan joylarda bo'ladi-da, sanoqli bo'ladi. Demak, aka, bu gapingizdan kelib chiqadiki, men qulupnay oldim, 2 kilo deb berdi. Men qulupnay olib, nazorat tarozisiga borishim kerak, boshdan o'lchab, 2 kiloligini to'g'rilashim kerak. Agar shubha qilsangiz deyilyapti bu yerda. Endi bu yerda masalan oxiriga yetingda, avval shubha qilsangiz deyilyapti. Mavzuga chuqurroq kirish uchun shu lavhani tayyorlagan lavhani tomosha qilsak, qulsaga. Marhamat. Keyin savollarga javob bersak. O'rtoqlar, vaqt g'animat. To'liq ta'minlangan. Yarim bo'ldi. Mavjud tarozilar bozor ma'muriyatiga tegishlimi yoki xususiy tadbirkorlargami? Biz ijodiy guruhimiz bilan birga poytaxtimizning ayrim dehqon bozorlarida bo'lib, yuqoridagi savollarimizga javob izlashga harakat qildik. Dastlabki manzilimiz Yunusobod dehqon bozori. Tarozi o'zizikmi yo bozor ma'muriyati tomonidan berilganmi? Bozoriga, bozoriga. Aha. Men to'g'ri ishlaydimi? Ha, to'g'ri ishlaydi, xudo shukr. Endi ismol sifatida shuni sertifikati bilan biz qiziqyapmiz. Bormi sertifikati? Standartdan o'tganligi to'g'risida. Bozori o'zida, anaqani o'zida, tarozvoni o'zida, unaqa narsa. Yo, aslida sizda bo'lish kerak sertifikat. Taroziz o'zingiznikimi yo bozor ma'muriyati? Bozor ma'muriyati. Buni sertifikatlari bormi? Sertifikatlar har kun topshiramiz. Ertalab qabul qilamiz, sertifikat bozorga bo'lish kerak bozor. Sizda o'zingizda bormi sertifikat hozir? O'zimda yo'q. Sertifikati bormi yo'qmi? Bor. Qani taqdim qiling. Bor. Bozorni anaqasi bor. Yo, sertifikat aslida bozorda emas, o'zingizda turish kerak-ku. Bozorni anaqasi, tarozi bozorni bo'ladi. Men tarozibonman. Taroz bo'lsa. Avvalo kirish joylarida hozir ko'pchilik bilan suhbatlashyapmiz, shaxsiy tarozidan foydalanyapti-da. Buni qanday izohlaysiz? Endi hamma butun bozorga yetkazib bera olmaymiz-da tarozi. Bozorga yetkazib berish uchun 400 ta taroz kerak. 400 ta oshiq. Navbatdagi manzil esa Navroz dehqon bozori bo'ldi. O'z standart agentligining ma'lumotiga ko'ra, mazkur bozor ma'muriyati tomonidan 2018-yilning 1-choragida 10 dona tarozi xarid qilinishi kerak edi. Hozirga qadar mazkur bozorda birorta ham tarozi sotib olinmadi. Sotuvchilarning hammasi o'z shaxsiy tarozilaridan foydalanishmoqda. Albatta, bu o'rinda sotuvchilarni ham ayblash noo'rin. Bozor mas'ullari tarozi bilan ta'minlamaganidan keyin o'zinikini ishlatadi-da. Taroz o'zimizniki. Shaxsiy taroz, ha? Ha, o'zimiz sotayapmiz. Endi bozor hududida shaxsiy tarozlardan foydalanish
taqiqlanadi degan gaplar ham bor-a? Shunda xabaringiz bormi yo'qmi? Yo'q, menga xabarim yo'q. Bozor ma'muriyati ta'minlab berish kerak-ku tarozida bular. Ta'minlab bermayaptimi? Yo'q, biz bozorga kirmaymiz-ay bo'ldi. Bu bozorga kirmaydi. Xususiymi? Ha, xususiy bu joyda. Sertifikatlaringiz bormi? Taroziz to'g'ri ishlatganlik to'g'risida. Endi ancha bo'ldi-da, aka buni olib ishlatayotganimga. Yo'q, lekin shunga bir yilda bir marotaba standartdan o'tish kerak-da, sertifikat bilan ishlash kerak. Bormi shu? Qilib qo'yamiz endi, aka. Taroziz o'zingiznikimi, bozordikimi? O'zimniki. Shaxsiy taroz, ha? Buni meteorologik tekshiruvdan, standartdan o'tkazib turasizlarmi yo'qmi? O'tkazib turamiz. Sertifikatlar bormi? Men iste'mol sifatida sizdan shuni bir so'ramoqchi bo'lsam agar. Sertifikatlaringiz bormi? Bor. Taqdim qilasizmi? Hozir yonimizda yo'q, olib beramiz. Endi aslida sertifikat yoningizda bo'lish kerak-ku, to'g'rimi? Xo'jayinda-da u. Tarozi o'zingiznikimi yo bozordikimi? O'zimniki. Shaxsiy tarozi. Shaxsiy tarozim. Aha. To'g'ri ishlaydimi, to'g'ri ishlamaydimi? To'g'ri ishlaydi. Aha. To'g'ri ishlaydi taroz. Endi men iste'mol sifatida shu taroziga shubha qilsam-da, masalan. Shuni standartdan o'tganligi to'g'risidagi sertifikatini men so'rasam sizdan. Shu sertifikatni menga taqdim qila olasizmi yo'qmi? Sertifikatimni o'tkazmaganmiz, lekin taroz to'g'ri ishlaydi. Bozorda bunaqa taroz bermaydi-da har. Shuning uchun sizlar majbur bo'lyapsizlar. Majburmiz o'zimiz olib taroz ishlatishga. Nahotki har kuni millionlab so'm tushumi bo'layotgan dehqon bozorida o'zining birorta tarozisi bo'lmasa, nazorat tarozisining o'zi nazoratga muhtojligi bizni yanada ajablantirdi. Mana shu necha kilo chiqadi mana shu? 1 kilo 375 gram. 1 kilo 375. Shuni olasizmi xizmat bo'lmasa agar? Nazorat tarozisiga qo'yib ko'raylik. Qancha chiqdi? Ishlamayapti, ko'rinmayapti. Mana nazorat tarozisi ham tekshirib ko'rsak, nosoz holatda ishlayapti. Buni qanday izohlaysiz? Ishlayaptimi? Biz hozir ko'rdik, mana yuring. Mana. Yo'q, yozuvlari nima qanday g'alati chiqyapti? Yozuvlari. Ko'rmayaptimi deyim? Yaxshi ko'rinmayapti. Yaxshi ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Yo'q, siz o'zingiz ham ko'ryapsiz-ku, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Nima deb izohlaysiz endi bozorda rahbar sifatida? Hozir ko'ramiz hozir. Buni sertifikati bormi? Sertifikati bo'lish kerak edi. Yo'q, hozir shuni ko'rsak bo'ladimi? Hozir tarozibandan so'rayman men hozir. Uy joydan sertifikatni osibdi bu. Endi sertifikat osgan bilan tarozini o'zi nosozlik ko'rinib turibdi bu yerda. Dehqon bozoridagi bunday noxush holatga izoh berish uchun mas'ullarga yuzlandik. Ammo ularda mazkur holatni izohlashga na xohish va na istak bo'ldi. Aslida har bir bozor hududida tarozilarni saqlaydigan tarozixonalar tashkil etilgan. U yerda elektron tarozilar standart talablar asosida saqlanishi lozim. Biz bozor rahbaridan tarozixonaning holati haqida so'radik. Tarozixonangizni ko'rsak bo'ladimi? Tarozixonamiz hozir yo'q edi-ku. Tarozixon qayerda bo'ladi? Bilmayman hozir tarozixon. Siz bozor rahbari sifatida tarozixonani bilmaysizmi qayerdaligini? Yo'q, bilmayman. Ajabo, bozor rahbarining o'zi tarozixona qayerdaligini bilmasa-da, to'g'ri-da, bozorga tegishli birorta ham tarozi bo'lmaganidan keyin tarozilarni saqlaydigan joyning o'zi qayerdan bo'lsin? Mazkur holatni mahalliy hokimliklar va Tosh bozor savdo hissadorlik jamiyati mutasaddilari qanday izohlar ekanlar? Endi bilmadim-u, menda o'zi aslida biz xaridorlarni necha yuz gram uradi, shular to'g'risida ko'rsatuvga urg'u beramiz deydi-da, hozir ko'rib menimcha bu mavzuni ko'tarishga ham hojati yo'q, go'yoki hamma narsa o'z holiga tashlab qo'yilganday. Mana o'tgan gal ham aytishdi, haligi sizga sal ta'na qilishdi, iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish deb. Bu kim himoya qiladi iste'molchi? Kim bong uradi? Kim buni ko'tarib chiqadi? Mana sizlarga qancha ariza kelib tushyapti? Sizga mana O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasiga mana tarozi bo'yicha bir nechta murojaat tushgan. Bitta narsa bor-da bizda. O'zbekchilik, mahalla kuylik, yo bo'lmasa tanish bilish ariza tushadi. Biz o'rganib, yo bo'lmasa bozor anaqasiga chora ko'rishga hamkor tashkilotlar ishlaydigan bo'lsa, faqat men o'sha anaqaga mahsulotga meni e'tirozim bordi. Shu bilan arizani qaydi. Biz misol uchun qachongacha u tashkilotga, bu tashkilotga tashlaymiz? Hammamiz birikib o'shanda bir xalqqa, vatanga foyda qilsak, bu o'shanda foyda bo'ladi. Keyincha nazorat tarozisini o'zi ishlamasa, u bitta narsa, o'sha joyda ham o'zim ham qatnashganmi o'sha anaqada? Bozor ma'muriyati aytayapmiz, bilmayapmiz deydi. Biz bilmaymiz deydi tarozini o'zini. O'sha joyda Abdurov aka bilan anaqa iste'molchilar aytayapti. Biz norozimiz mutloq deyapti. Biz aytamiz. Sheral aka, mana yaxshi gapiryapsiz. Siz qanday himoya qilasiz iste'molchilar huquqlarini
siz qanday himoya qilasiz? Masalan, bozorga bordi bitta odam, shu nosoz taroziga tush keldi. Sizga qanday murojaat qiladi? Bunga sabab hozir mana bizda Telegram ijtimoiy tarmoq orqali savol kelib tushdi. Buni savol davomi. Mana Yunusoboddan savol kelib tushdi. Haqiqatan men olma sotib oldim 2 kilo. Lekin tortib ko'rganimda 1 kilo 800 gram chiqdi. Lekin men kimga murojaat qilishni bilmayman. Na bozor ma'muriyati bor, na standart bor, na hozir mana hurmatli yurtdoshlar bilan himoya qilish jamiyatlari O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasining 1091 ishonch raqami bor. Tarozi savdosi bo'ladi. Bu har xil savdo xizmat ko'rsatish bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri 1091 raqamiga qo'ng'iroq qilsin. Iste'molchilar uchun biz xizmatga doim tayyormiz. Bilasizmi? Iste'molchilar shu qadar zada bo'lib ketganki, ko'pchilik hamkasblarimiz o'zi uyiga tarozi olib qo'yibdi, oboradi bozordan o'lchab olish uchun, chunki umuman ishonch qolmagan. Mana Yunusobod bozoridan ham vakilimiz o'tiribdi. Bular ham bir 40 ta 60 ta sotib olish kerak ekan, 40 ta sotib olishibdi. Ham savol kelib tushdi, bunga qanday izoh berasiz? 7 ta nazorat nimasi bor? Punkti bor. Yo'q, tarozilar bor. Bemalol o'lchab, nima qilib ko'rib, sertifikatlangan hammasi. 100% Yunusobodda tarozilar sertifikatlanganmi? Sertifikatlangan. Hozir endi tanasak bo'ladi, mana namunali deb. 79 dona tarozi bugungi kunda davlat qiyosidan o'tkazilmasdan shaxsiy tarozilardan foydalanilmoqda. Yunusobod tumanida. Mana mutaxassislarimiz ham aytishi mumkin. Demak, 79 ta odam bir kunda 79 ta nuqta 10 kishiga xizmat ko'rsatsa 10 tadan. U qancha bo'ladi? Yana bitta tabiiy savol tug'ilyapti hozir lavhadan. Yo, endi javob bersinlar masalan. Shu savol davomida sertifikat kimda bo'lish kerak? Bozor ma'muriyati turish kerakmi yoki savdo xodimida turish kerakmi? Hozir shu savolga javob bo'lmadi. Siz nima deysiz masalan bozor vakili sifatida? Nimani o'zida tarozibonda ham butra hammasi tarozibonda bo'lish kerakda o'zi. Anaqaga sotuvchida bo'lish kerakmi? Sotuvchiga berish kerak. Sotuvchida bo'lish kerakmi, tarozixonada bo'lish kerakmi? Sotuvchida bo'lish kerak. Endi o'sha sertifikati bilan beradi-da, mana haqiqiy halol tarozi mana hujjati bilan ko'rsatish kerakda. Lekin siz nima deb hisoblaysiz? Birortasi o'sha tarozixonada deyapti-da. Bu asosan degani yo'q deganida. A? Yo'q deganida sertifikat. Sertifikat yo'q, chunki sertifikat o'zida bo'lish kerakda. Yo'q, Yunusobod bozorida hammasi bozor ma'muriyatida bo'lsa, lekin sotuvchiga o'sha sertifikatni kserokopiyasi, ya'ni nusxasini sotayotgan o'sha sotuvchiga kopiyasini berib qo'yish kerak. Tarozga pul to'laydimi sotuvchi? Davlat standart ko'rigidan o'tgan tarozlar asosan original deymiz, asl nusxasi buxgalteriyada saqlanadi. Saqlash joyi keyin moliyaviy xo'jalik faoliyati egada bu tarozlarga pul o'tkaziladi. Pul o'tkazilganda buxgalteriya hisobot beradi. Hisobotki soliq oldida yo ma'muriyat oldida hisobot berishiga original unda turadi. Haqiqatda tarozvonlarning kamchiligi bilan shu nusxasi taroz bilan birga berilmagan. O'z vaqtida ta'minlanmagan kopiyasi. Lekin o'z vaqtida tarozvon o'z ishiga sovuqqonlik bildirmasdan kopiyasini olib buxgalteriyadan shuni taqdim qilib kelib taroz olayotganda taroz bilan qo'shib bersa olam guliston. Xo'p, endi bir kunda biza bilmaymiz, endi sohada ishlaysiz, mana taroziini ijaraga oldingiz. Savdogar, tadbirkor necha pul to'laydi? 2800 so'm to'laydi bir kunga. Xo'p, o'rtacha 3000. 2800. Endi mana bozor sotib olinmagan deyapti-da, 250 ming ekan, endi tadbirkorlar uchun bu juda ham bir bozorda bilasiz. Bozorlarimizda qancha aylanadi? Shunchalik qiyinmi tarozilar bilan ta'minlab qo'yish? Bozorlarimizda hozir bosqichma-bosqich sotib olish rejalari tuzilgan. Shu kunda, shu kungacha amalga oshirilmagan sabablari, ayrim sabablari shuki, moliya xo'jalik faoliyatida tarozdan boshqa yana muammolar ko'p. Bu svetga bog'liq, suvga bog'liq, soliqlarga bog'liq. Shularni xaridor uchun tarozida o'lchovda birinchi biz uchun to'ppa to'g'ri. Shuni bosqichma-bosqich reja tuzilgan, go'sada agentlik bilan birgalikda ishlayapmiz-a. Shu tarozlar bosqichma-bosqich sotib olinadi. Endi bizlar demak, hozircha bu holat noto'g'ri kam chiqishiga asosiy sabab nima bo'lyapti? Mana bozorlarni necha marta birgalikda aylanganimizda shunda bo'lyaptiki, bozorlarda taroz to'g'ri joyga qo'yilmaydi. Qo'yiladigan rastaga mol bilan, mahsulot bilan to'lg'izib qo'yishadi rastani. Keyin bo'shagan yashikmi yoki mahsulotdan bo'shagan banana bo'shagan karobkami yerga qo'yib qo'yishadi, ko'rinmaydigan joyga yoki yoniga qo'yib qo'yishadi, ustiga taroz qo'yiladi.
Toroz noto'g'ri qimillab turgan joyda ishlagandan keyin mahsulot qo'yilgandan keyin toroz mayda tekshiruvdan o'tgan bo'lsin. Lekin noto'g'ri turgani uchun noto'g'ri ko'rsatadi bu. Shu elektron tarozilari ham o'ziga moslab 100 gram, 200 gram foydasiga o'lchashni yo'l programmalashtirish mumkinmi yoki yo'qmi? Programmalashtirish mumkin. Unda biz elektrondan oldik deb xursand bo'lamiz. Joylashgan joyi ham qulay bo'lish kerak-da, joylashgan joy. Karobkalarimiz yo'q bo'lib qo'yadi. Tarozi qimillab turgan. Bu ko'rsatuvga rasmiy xat bilan Tosh bozor uyushmasiga murojaat qilgan edi. Afsuski, uyushmadan birorta vakil kelmayapti. Mayli, rahmat bularga. Bozorlardan vakillar kelgan, chunki respublika bo'yicha savollar keladi. Mana Qoraqamish bizga yozyaptilar. Qoraqamish Tansiqbog' dehqon bozoridan birorta nazorat tarozisi qo'yilmagan. Mana bu dani kim bizda ham bor. Javob beradi bu savolga. Bu endi Qoraqamishda ham bozor. Iste'molchini haqqi. Shunday narsa bozor. Nimaga shunga murojaat qilmaydi federatsiyaki? Yo'q. Tosh bozoriga murojaat qilmaydi, nimaga tarozi qo'yib bermaysizlar? Mana bizni ariza shikoyat qilish bo'yicha iste'molchilar 3 xil yo'lga qo'yilgan. Ya'ni birinchisi 1091 qisqa raqamimiz. Ikkinchisi ariza bilan tuman va shahar viloyat hududlarida. To'g'ridan to'g'ri yana shunday vaziyatlar tushkadigan bo'lsa 1091 qisqa raqamimiz bor. Shu federatsiya ertaga Tosh bozor tashkilotiga murojaat qilib, biz iste'molchilarning huquqlarini himoya qiluvchi tashkilotmiz. Hamma joylarda nazorat tarozisi o'rnatish kerak, bo'lmasa biz ommaviy axborot vositalarida bu borada katta-katta chiqishlar qilamiz degan huquq bo'ladimi? Yoki bu standart chiqsa bo'ldi, bular chiqmasa shunda qolib ketaveradi. Bu narsani biz shu vaqtgacha ham olib chiqdik. Ya'ni o'z standartimiz hamkorlikda. Viloyatlarda bo'ldik, Toshkent viloyatida, Surxondaryo bo'ldik, Toshkent shahrida bo'ldik, men Abdurov aka bilan birga yurib. Biz shu vaqtgacha ham o'rganib chiqyapmiz, lekin bozor muammolari jim tursa, bu iste'molchi o'rtada zarar ko'ryapti. Nazorat tarozisi misol uchun gaz svetchi jim turishdan manfaatdor deb o'ylaysizmi? Balki bilmadim men bu narsani. Bu bozor savdosi biladi. Bu narsani men aytayotganim faqat bu joyda iste'molchi jabr ko'rayotganini biz uchun ayanchli va achinarli darajada bo'lyapti. Nazoratchilar buni ko'proq e'tiborga olish kerak. Bozorda har bir rastaga xaridigan nazoratchilar bor. Har bir dehqon bozorda. Bular har kuni olish kerak-da. Har kuni shular bilan birga. Endi bizani meteorologiya ham standart agentligi tomonidan biz tarozlarni bir yilda bir marta shartnoma asosida bir marta ertaga yashirib boshqasini ham olib chiqish mumkin-da. Ha, boshqasini. Keyin noto'g'ri joyga, qato joyga legirovka qilmasdan, ya'ni sozlamasdan yumshoq joyga qo'yib, ana qilsa noto'g'ri ishlab chiqaveradi. Keyin bu yerda teshilgan taroz noto'g'ri bo'yapti degan gap bo'yapti deb aytdi. Endi bular nazoratchilar shuni, ya'ni bozordagi nazoratchilar. Balki bularni nazoratchilari yetishmas. Ya yetishadi nazorat. Shunga e'tibor sust. Ana o'sha nazoratchilar misol uchun nimaga mo'ljallanmagan joyga qo'yding? Mana bitta joy bor-ku, mana mana berilgan joy. 1 metr beradim, 2 metr. O'sha yerda faroz katta joy egallamaydi. Ana o'sha joyga ahsan narsa ham xaridorga yaxshi ko'rinadi. Ham o'ziga yaxshi ko'rinadi. Yo'q, ular ko'rinish kerak, yo'q, polga qo'yishadi, yo'q, orqasiga yo'q, yashirish kerak. Demak, shunday bir fikr kelib chiqyaptiki, bozor ma'muriyati yetarli nazorat o'rnata olmayapti degan fikr kelib chiqadimi? Albatta, shunday. Kuchi yetmaydimi bozor ma'muriyati? Yetadi kuchi. Bozor ma'muriyati tomonidan bir necha bor shuni tayinlanadi, tushuntiriladi. Prosta taklifim bor, buni ommaviy axborot orqali bir nima qilib turish kerak, xalqqa targ'ibot qilib turish kerak. Taroz o'rnatilish bo'yicha go'standart tomonidan bir targ'ibot qilishganligini aytsa, qaysi chizlarda taroz qanaqa qo'ysa bo'ladi. Men mutaxassis emasman. Masalan, taroz qanaqa qo'ysa to'g'ri tortadi, qanaqa qo'ysa qiyshi tortadi. Shunaqa joylari bor-da. Chunki elektron taroz salgina ost tekis bo'lmasa, u men mutaxassisman. Bozordagi nazoratchi ham mutaxassisman. Masalan, ko'radi tarozi turibdi, nazorat qilishadi, tartibga solgin, to'g'ri qo'ygin deb ketishadi. Ketidan yana ular o'ziga moslagan holatda o'rnatib yuboradi. Bitta nazoratchi bozorda tarozi bor, ya'ni mana sizlar targ'ib ko'rsatib bermagansizlar. Mana men bunaqa qattiq va tekis joyda tushgan Abdurov aka. Hammasi ko'rsatib berilgan. Bu yerda har bir bozorda o'sha tarozga javob beruvchi shaxs, ya'ni pirkaz bilan pirkaz taroz har bir bozorda bor. Tarozman, uni bosh tarozibon bor. Tarozman yo'q demayman. Tarozman bor. Bosh tarozibon bor. Bitta tarozman, bitta tarozman, masalan, pavilonda 100 ta odam bo'lsa, 100 ta odam bir vaqtda nazorat qila olmaydi. Hozir ularga xuddi birinchi sinfga borib A bini o'rgatganda taroz bilan muomala qilishni sotuvchilarimizga o'rgatdi. Yana bitta savolim bor. Endi hammamiz mana Yunusobodga ham boraman, chor hamma bozorlarga boraman. Ishdan chiqqandan keyin kechqurun yo ertalab boramiz. Bozorda atrofida, dehqon bozorining atrofida ular ichkari kirmaydi, mashinalarda keladi. Hammasi o'zi tarozida, yo'l yoqasida, metro yoqasida juda ham savol qizg'in bo'ladi.
pastga tushadi haligi, tepadagi rastalarga, yo'llarga qulay bo'lsin deb. Birinchidan bitta savol, bularni tarozilarni kim nazorat qiladi? Ikkinchidan bulardan nima deydi? Haq olinadimi? Olinmaydimi? Tarozi uchun, o'sha joy uchun olinadimi? A? Hozir savollarga javob ko'chada o'tirgan bozor ya bozor hududida yoyma yoyma bozor hududiga kiradigan joy aytiladi. Ichida mana yo'lakchalarga tushadi tepadan. Yo'lakchadan tushgan tekshirish degan paytda hamma haydaydi ularni. Rastada o'tirganlar. Ertalab masalan bozor bo'ladi. Ertalab soat 3:30 4:00. Keyin darrov hali farroshlar kelib 9:00 tez haydadi-da hali arzon qarashuv joylar. Ichkarida lekin to'g'risi xafa bo'lmang, shunaqa olib sotarlar o'tadi. Ular hamma narsani artib, tozalab 5 barobar qimmat olsangiz ham shu, olmasangiz ham shu. Dehqon tashqarida. U bir mamlakat rahbariyati haligi elga xizmatni tashkil qilsa bir mashinalarda kirib qoladi, bo'lmasa u kira olmaydi bechora. Unga o'zingiz ham bilasiz-ku. Asosan rastadan xizmat haqi olinadi. Shu ko'chada yerda o'tirganlardan xizmat haqi olinmaydi. Hali metrolarni yonida zinalardan chiqib ketayotgan masalan Chorsuga metrodan chiqsak to zinagacha ikki tomoni bozor. Yunusobodda mega planetadan kirsangiz, stoyankani ichi to'la viloyatlardan kelgan arzon, sifatli lekin. Demak, ularni tarozilari ham tekshirilmaydi. Ulardan chipta deydimi, o'sha haq olinadi. Olinadi. Undan olinadi. Tongi savdo to'g'risida gapiryapsiz. Pul yig'iladi, haq olinadi. Tongi savdodan olinadi. Tongi savdodan olinadi. Ko'chadagi savdodan olinadi. Kunduz kuni mana avto turargohni oldida men kecha bordim-da, o'zim bozor qildim Yunusobodda. Mega planet tomonidan avtostoyga kirsangiz, ikki tomonda keyin ichkari boshqa joy. Bozor hududiga kirmaydi-da ular. Bozor hududida olinadi. Ichkarida rastada olinadi. Ertaga agar ularga san joying uchun pul to'ladisa, ular bozor qilmaydi. Hozir biz yolg'on gapiryapmizmi, rost gapiryapmizmi? Tomoshabinlar ko'rib turibdi. Hozir savollar beryapti. Tarozilar uchun ham olinmaydi-da? Yo'q, olinmaydi. Mana hozir o'zi ishlatyoradi. O'zlashtir. Tursun aka, siz 2.5 ming so'm dedi bitta tarozining narxi, mana bir kunlik 2800 so'm. Ha, 3 ming deng. Hozir mana yozayaptilar, mana Qo'yliq bozorida 19 ming so'mdan olishyapti. Shu to'g'rimi? Noto'g'ri. Tarif bo'yicha 2800 so'm. Ha, yana bitta 19 ming bo'lsa, u 10 kunda ichida o'zi tarozi olib qo'ya qoladi. 19 ming so'mlik bitta hozir Sheral aka, yana bitta savolda sizga ham endi savol. Boya 1091 raqamini iddao qildi. Shu raqam doim ishlaydi deb. Mana hozir savol kelyapti. Bozordagi tarozilar uchun kim javobgar va 1091 raqami doim band yoki ishlamaydi yoki ko'tarilmaydi? Shuncha navbatchi qo'yilmagandi. Yo'q. Yunusobod bozoriga tushsak, 3-3 ta tarozi 3 xil kilogrammni ko'rsatyapti. Kim javob beradi bunga? 1091 uchun alay qilyapman. Shu savol bo'lsa, ishxonangizga hozir ogohlantirib qo'ying, navbatchi o'tirsin. Yo'q, yo'q, bizda doim odam bo'ladi. Doim yana hozir shu joyda edim, telefon qilishimiz mumkin. Nazorat to'g'risida bozordagi tarozilar nazorat to'g'risida gapirmoqchi edim. Chunki hali hamma tarozilar hali ta'minlanmagan bo'lsa ham, bor tarozilarni o'zini ham hali nosozini ko'p ishlatishadi. Chunki borsangiz, hali ayniqsa yerga qo'yilgan tarozilarda, katta tarozilarda yo' ustuni qishayib qolgan, yo' tablosi yonida turadi. Ya'ni ustida turish kerak bo'lgan narsa yonida turib tortadi uni. Buni kim nazorat qiladi? Bechora u xaridorni haqqiga xiyonat qilishdi yo'llari ham ko'p ekan. Shuni mana respublika bo'yicha bitta fakt keltiraman, mana 2018-yilning 5 oyi davomida viloyatlar hokimliklari tomonidan 3281 dona elektron tarozilar xarid qilinishi belgilangan bo'lsa-da, joriy yilning 25-may holatiga jami 1672 dona, ya'ni 51% xarid qilindi xolos. Chunki xaridorning huquqini himoya qilish hech kimga kerak emas. Mana holat respublika. Xo'p, nima demoqchi edingiz? Mana hozir qarang, menga telefon qilishyapti. 3-chi marta 1091 ga mana telefon qilishyapti. Mana tepagimizga qilishyapti. Shu ishxonaga aytib qo'ying do'stim, bir ishonchli odam o'tirsin, chunki e'lon qildik. Nima demoqchi edingiz? Marhamat. Tarozilarni joylashtirish bo'yicha shu Vazirlar Mahkamasini 2012-yil 28-dekabrdagi mana u aytib o'tishdi. 253 sonli qarorda bu ko'rsatib o'tilgan bu narsa. Tarozi shu iste'molchi uchun ko'rsatilishi, masalan, narxi, og'irligini
aniq ko'rsatib qo'yadigan joyda buni nazorat qilish bozorlarga biriktirilgan. Hozir bu aka aytishyapti, sizlar tomonlaringdan shuni bir targ'ibot qilsak, yo'q, bu aslida bu bozorda iste'molchilarga ko'rinib turadigan joyga bu qarorni namuna shaklida bozor ma'muriyatiga qo'yib qo'yish kerak buni. Bundan tashqari mana O'zbekiston Respublikasi iste'molchilar huquqini himoya qilish to'g'risidagi qonunda 8-modda 5-bandda ko'rsatib o'tilgan iste'molchi o'zi xarid qilayotgan mahsulot haqida to'g'ri tushunarli ma'lumot olishga haqli. Ya'ni sotuvchi ijrochi buni berishga majbur. Bu qonun bilan belgilangan. Xizmat ko'rsatuvchi. Majbur. Endi bu mana nima uchun deb bu aka hozir savol berishdi. Bu muammoni hal qilishda iste'molchilarimiz ham bevosita bizga yordam kerak bo'ladi. Nima uchun? Talabni kuchaytirish kerak bu. Masalan, bozor ma'muriyatiga yoki tegishli idoralarga talabni kuchaytirish kerak. Masalan, men sen menga tegma qarindosh bo'ladigan bo'lsa bu muammo shunday. Bu gapingiz ham to'g'ri. Bu gapingizga juda qo'shilamiz. Jamoatchilik fikrini eshitaylik. Bozor ma'muriyati tomonidan kreditga olib bu tarozlarni to'liq ta'minlab bermasa, boya aytib o'tib ketildi, shaxsiy sotuvchilar tomonidan. Endi bozor juda ma'muriyat juda qashshoq bo'lmasa kerak, endi minglab odamlar savdo qiladi-ku. Minglab odam. Kreditga olish kerak-da, bo'lmasa bu bartaraf etilmaydi, bu muammo kelib chiqaveradi yildan yilga. Chunki biz o'tgan yili ham sentyabr oyida 2017-yilda 5-6 sentyabrlarda bozor Toshkent shahri bozorlarida o'rganish olib borgandik. Shu holat hozir kungacha ham davom etmoqda. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Ancha yillardan beri bor muammo. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Bozor ma'muriyati kredit olib, mana shu tarozi bilan ta'minlab bermasa, bu davom etaveradi. Xaridorni haqqiga xiyonat qilish xavfi davom etaveradi. Bilib bilmaydi, endi ataylab qilinmasa, ataylab qilinmaydi. O'z standart agentligiga bitta murojaat bo'layapti, shuni ham o'qib eshittirsam, Dilmurod ekanlar, men dehqon bozorida tadbirkorlik faoliyat bilan shug'ullanaman. Tarozimni standart ko'rigiga o'tkazish uchun standart tashkilotiga murojaat qilganimda, o'zingiz kelib o'tkazib ketasiz deyishdi. Aslida shuni bir sayyor tartibda, odamlarga yengilroq qiladigan tartibda o'tkazsa bo'lmaydi. Chunki u tadbirkorda u savdo bilan shug'ullanadi. To'g'ri savol beribdilar. Standart agentligi tomonidan servis xizmati yo'lga qo'yilgan. Bu endi shartnoma asosida qilinadigan ish bu. Shartnoma asosida to'lovlar amalga oshirsalar, standart agentligi mutaxassislari tayyor. Kimga murojaat qilsinlar, Dilmurod aka? Ishonch telefonlarimiz bor 150-23-00. Murojaat qilsinlar, xizmatga tayyormiz. 150-23-00. 1091 dan masmi chiqilib. Yo'q, yo'q, bu ham gapingiz anaqa. 1091 doim ishlaydi. Yo, 1091 ga iste'molchilarimiz yana telefon qilishsin. Umidbek agar olishmasa, mana milliy meteorologiya institutining telefonlari ham aytinglar, ishonch telefonlarini ham. Keyin bir ko'rasiz qattiq. 150-26-03 ikkinchi telefonimiz ham bor. O'zbekiston Milliy meteorologiya institutining ishonch telefoni. Rostdan ham endi tadbirkor savdosini tashlab kela olmaydi, mol-mulki bor. Endi domlani ham taklif qilganmiz. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Hamma narsa o'zimizga bog'liq. Agar biz faol bo'lmasak, o'zimiz taqdirimizga o'zimiz tomoshabin bo'lib, bir chekkada olib tomoshabin bo'lib tursak, hech nima o'zgarmaydi. Zamon faol bo'lishni talab qilyapti. Endi o'tgan safar Said Afzal aka hamkasbingiz murojaat qildi, ey birodarlar, firibgarlik qilmanglar. Bozorlarda sun'iy narxni ko'tarmanglar, unga bozorkom aybdor emas. Aks holda toat ibodatlaring muqaddas Ramazon oyida qabul qilinmaydi dedi. Shu nuqtai nazardan shunday muborak oyda va umuman boshqa davrda ham xaridorlarni haqqiga xiyonat qilish bu qanaqa islomda bunga qanaqa ta'rif beriladi? Shu mumkinmi? Keyin biz roza tutsak, iftorlik qilsak, uy qursak, Malibu minsak, dabronlik qilibdi, mensimasak, ko'ryapmiz-da shunaqa yosh-yosh bolalar xaridorni haqqiga xiyonat qilib qichqirib ketyapti. Siz bizga payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom aytdilarki, "At-tajiru saduqil amin ma'an nabiyina va siddiqina va shuhada." Haqiqiy vijdonlik, pok tojir, tijoratchi payg'ambarlar bilan, shahidlar bilan, siddiqlar bilan birga bo'ladi jannatda deganlar. Ana. Qur'oni Karimni Mutaffifin surasi bor. Vail a'uzu billahi minash shaytonir rojim. Vailul lil mutaffifin allazina idzaktalu ala nasi yastawfun. O'zi mutaffif degani dunyoda eng kichkina narsa aytilarga. Alloh taolay aytibdiki, vail do'zaxi bo'lsinki
Mana shu tarozidan urib qoluvchilar, ya'ni ozgina narsadan bo'lsa-da urib qoluvchilarning holiga vayl do'zaxi bo'lsin. Yana bir rivoyatda vayl bo'lsin ularga. Ular bir narsani olmoqchi bo'lganlarda o'zlarining foydalari uchun to'liq qilib oladilar. Ammo sotayotganda urib qoladilar. Ana shularning holiga vayl bo'lsin. Mana Shuayb alayhissalom katta ulul azm payg'ambar bo'lgan. Mana Shuayb alayhissalom davrlarida u kishini qavmi shu tarozidan uradigan bo'lgan. Alloh taolo ularni jazo sifatida bir juda ham issiqlikni yuborgan ekan. Ular shu issiqlikka chidolmasdan, shamol ham bo'lmagan ekan. Shu issiqlikka chidolmasdan bir qora bulut kelganda shu qora bulut tagiga o'zimiz bir salqinroq joy bo'lsa kerak deb o'tishsa, Alloh taolo sel balosi bilan va nihoyatda qattiq ovoz balosi bilan mana shu tarozidan urib qolgan qavmni halokatga uchratgan ekan. Demak, inson bugun mana shu kim bo'lishimizdan qat'i nazar, litrdan, metrdan, inidan, bo'yidan urganlar bugun ko'zini ochish kerak. Allohni oldida nafaqat unga, balki boshqa uni atrofidagilarga ham musibat yetishi mumkin. Shuni bolalariga ham albatta, albatta. Mana aksariyat o'sha uddaroq hisoblaydi. Bozorchilar kelib qoladi Quddus aka, aytadiki, shu dard bilan keladi. Bir o'qib qo'ying deydi, yoki ishim yurishmayapti deydi. Keyin sekin surishtirsak, o'sha tarozi bo'l. Tarozidan urgan, shu urganligim evaziga deyapti. Na bolamni salomatligida, na o'zimda huzur halovat bor deydi. Aksariyat mana shu o'zi bilar bilmasdan mana shu oilasiga, yaqinlariga urayapti uni kasri. Eng og'ir gunoh. Eng og'ir gunoh. Ha, bu qilayotgan duosi ham ehsoni ham qabul bo'lmaydi. Shu ayniqsa yoshlarimizni bir ogohlantiring. Chunki yoshlar qiziqayapti-da, ko'rayapti. Qarasa tarozidan urib yoki tovuqni ichiga suv quyib muzlatib sotish qalloblik ko'payib ketdi. Sufyoni Savri, Sufyoni Savri degan ulug' tobiyon o'tganlar, bu kishi bir yaqin do'stlari halol bir tijoratchi bo'lgan. Bir gram alik taroziga xiyonat qilmas ekan. Aytarkanlarki, agar bir insonni jannati deyishlik hukmi iznimanga berilganda mana shu do'stim meni jannati deb e'lon qilgan bo'lardim deydilar u. Bir kun bu kishi hali olamdan o'tdi. Hali halol pokiza qassob. Tushlarida o'sha do'stlari nihoyatda bir mahzun holatda ekan. So'rabdilar, nima bo'ldi bu jiz taqvodor edingiz? Bu juda ham mahzun holatda turibsiz desa, haligi yigit ketgan ekanki, qassob yigit. 2 kundan beri Alloh taoloning farishtasini bitta savoliga javob bera olmayapman. Tarozini bir pallasiga go'sht qo'yiladi, ikkinchi pallasiga tosh qo'yiladi. Shuni o'sha go'sht qo'yiladigan pallani changini artganmiding, yo'qmi deb farishta so'rayapti, shunga javob bera olmayapman. Bu yerda tarala turibdi haligi o'zimizni. Qur'oni Karimda fama ya'mal misqola zarratin xoyron yaro va man ya'mal misqola zarratin sharron yaro deydi. Misqol yomon. Ya'ni insonni o'sha bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan chang aytilar ekan. Mana shu changchalik birovni haqqiga xiyonat qilinsa, Alloh taolo uni azobini bu dunyo oxiratda beradi. Zarra misqolchalik bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan chanchalik yaxshilik qilsangiz, uni savobi ajri ikki dunyoda beriladi. Shuning uchun bugun o'sha tadbirkor tijoratchilarimiz ko'zini ochsin. Alloh taoloni mana shunaqangi qahatchilik bilan, dard bilan, alam bilan, musibat bilan sinashlik bor. Shuning uchun bugun taroziga o'zini o'nglamaydigan bo'lsa, bu dunyoda ham xor bo'ladi, oxiratda ham xor bo'ladi. Topgan puli, hammasi qasrlari o'ziga buyurmaydi ham. Buyurmaydi mana shu topgan tutgani qilgan ehsonlari qabul bo'lmaydi. Kelajakda o'sha farzandlar ham noqobil bo'ladi. Keyin yana bitta iltimos, vaqt g'animat. Haligi o'tgan safar sizda ham kasbiy Said Afzal aka domla shu murojaat qildilar. Arafa kuni lekin narxlar o'sha 30 minglik go'shtlarni 45 mingga olib chiqib qo'yishdi. Ya tavba qildim. Davlat ha bayram kunlari shu. Hay tarafa. Hay bu dunyoda chet elda teskarisi bo'ladi. Dunyoda butun dunyo musulmonlari Rojdestvenskiy praznik 0 ga tushiradi narxni. Olib ketaveradi. Mana shu Ramazon kirishi munosabati bilan, hayit bayramlari munosabati bilan dunyo musulmonlari payg'ambar alayhisalomning o'sha hadislariga muvofiq narxlar o'z-o'zidan tushirishadi. Bir-birlariga hadiyalar urashadi, bir-birini ko'nglini ko'tariladi. Bu mumkin emas, ayni hayit kunlarida, Ramazon kunlarida. O'zi bilmas ekan. Narx-navoni sunniy oshirish mumkin emas bu. Unda qaytinga baraka bo'lmaydi. Baraka shu ozida deganlar payg'ambar alayhisalom. Ozgina qo'ygan barakalik bo'ladi. Uni ustiga ko'p qo'yib, na baraka, na unda fayz bo'ladi. Qaytinga gunohkor bo'ladi shu qilgan ishi bilan. Albatta bu bitta savol ketdi. Domla, juda katta rahmat. Mana shulardan shunaqa narsalar ma'ruzalarda ko'proq aytsa hammamizga ibrat bo'ladi. Biz endi o'ylaymiz,
o'zgani haqqini olsa. Endi hamma sotuvchilar shunaqa degan. Yo'q. To'lish kerakmi? Chunki hozirdagi bitta yarim murojaatda bo'lyapti. Hamma unaqa emas, sal o'ylab gapirish kerak. Boshqa odamlarni xudodan qo'rqadigan savdogarlar bor degan. Aksariyat. Aksariyat. Bu yerda o'sha muhtaram teletomoshabin so'r biz muammolar haqida gapiryapmiz. Lekin shunday taqvodor, shunaqa savdogarlar borki, ular gramiga xiyonat qilmaydi. Bunaqa hayotda misollar ko'p, lekin afsuski firibgarlar ham o'tgan safar ko'rdik, eng katta firibgarlikning sarmog'i savdo sotiqda. Bu ilmiy amaliy tadqiqotning natijasi, hech kim bundan xafa bo'lmasin. Marhamat, bir murojaat bor ekan. Haqiqiy bobo dehqon xaridorni aldab foyda ko'rishni ko'zlamaydi. Garchi ularning tarozisi qiyoslovdan o'tmagan bo'lsa-da. Bozorlarda dehqondan meva sabzavot yoki poliz mahsulotlarini ko'tarasiga xarid qilib, uni qimmatroq narxda sotishni maqsad qilganlar tarozidan urib qolishi yoki sifatsiz mahsulotni ham ba'zan xaridorga o'tkazishga harakat qilishi mumkin. Bunda albatta insofli, diyonatli tadbirkorlar mustasno. Ammo har bir iste'molchi tarozi qiyoslovdan o'tgan yoki o'tmaganligi bilan qiziqib ham o'tirmaydi. Shu o'rinda agentlik, bozorlar ma'muriyati va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish federatsiyalari viloyatlar bo'limlari bilan hamkorlikda qanday targ'ibot tadbirlari o'tkazmoqda? Fikringizga faktlar asosida oydinlik kiritsangiz. Javoblar uchun oldindan rahmat. Rahmat. Endi yana boya bu tomoshabinimiz e'tiroz bildirganiga biz juda jiddiy e'tibor berishimiz kerak-da. Endi yuzlab, minglab taroslar qiyosdan o'tmagan bo'lsa, noto'g'ri o'rnatilmagan bo'lsa, xaridorni mana shunaqa savollarni qo'yishga ma'naviy va qonuniy haqqi bor. Chunki u ishonish kerak. Marhamat Abdurov aka. Opamizning savollariga javob berish maqsadida masalan, Ustandart agentligi rahbariyati Quddus aka shu kungacha 40 ga yaqin viloyatlarimizda, tumanlarimizda sayyor qabullarni o'tkazdik. Va mana shu sayyor qabullarda ham aynan mana shu tarozlar bo'yicha ham biz ma'lumotlarni berib boryapmiz. Bu yerda jismoniy va yuridik shaxslar ishtirok etyapti va o'sha jarayonlarda ham shunaqangi savollar kelib tushyapti. Biz rahbariyat, joylardagi hududiy markazlarimiz, boshqarmalarimiz xodimlari bilan birgalikda albatta mana shu iste'molchilarimizga bu bo'yicha ham yetarli ma'lumotlarni berib boryapmiz. Lekin bu degani biz hozir hamma ishni qoyillatdik degani emas, lekin bu borada hali hamkor tashkilotlar bilan bozorlar ma'muriyati bilan ishlaydigan, qiladigan ishlarimiz hali ko'p ekan. Bu bo'yicha hali targ'ibot, tashviqot ishlarini yanada ham kuchaytirishni o'zimizga oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Bu yerda endi juda ko'p narsa jamoatchilik vakillariga bog'liq. Biz doimo juda katta ishonch, umid bilan studiyamizga jamoatchilik vakillarini taklif qilamiz. Qani, marhamat. Siz endi xalqni ichidan kelib shu uni fikrini yetkazishingiz kerak-da, asos bu shunchaki o'tirib ketish emas. Marhamat. Ularni himoya qilish federatsiyasi ishlaymiz. Boya federatsiyaga tusha olmayapmiz, nomerlariga bilmaymiz deganlarga javobi. 195 ta tuman shahar jamiyatimiz ishlab turibdi va 14 ta hududiy birlashma va o'zimizni to'g'ridan-to'g'ri federatsiyamizga murojaat qilishlari mumkin fuqarolarimiz. Va shuningdek, boya opamiz savoliga har bir viloyatimizda oyida kamida 20 ta seminarlar fuqarolar o'rtasida davra suhbatlari, iste'molchilar aynan tarozi emas, boshqa huquqlari ham. Masalan, sifatsiz tovar sotib olganda nima qilish kerak yoki muddati kafolat muddati tugamagan tovarni almashtirish borasida duch kelayotgan masalalar va elektr energiya va boshqa sohalar bo'yicha duch kelayotgan masalalarga qanday yechim topish haqida davra suhbatlari, seminarlar o'tkazib kelinadi. Xo'p, rahmat. Siz endi iste'molchilar tarafdorisiz, to'g'rimi? İstimolcu taraftarımız? Yok, bari istimolcu taraftarımız. İstimolcu, he? Hop, siz bana yaş, fıdayı, mütehassız. En köp istimolcuların hakkıya hıyanat kılış haletleri en köp kaç sahada namayan böyle yaptı? Kısman değil mi mesela siz? En köp. Ha, köp, köp bırak. Hayırdır? Narazilik, şikayetler. En köp kommunal hizmette. Birinci, elektrenerige, gaz, va uchinchi savdo, endi aynan nima va savdo xizmat, masalan kiyim kechak,
Shular. Masalan, birinchi chorakda federatsiyamiz tomonidan 923 million so'm iste'molchilarga foydasiga qayta hisob-kitob qilib berildi birinchi chorakda. Bu tashkilot katta faoliyat olib boryapti, faqat uni xalq bilmasligini sababi targ'ibot tashviqot ishlari yetarli emas deganday. Biz endi ommaviy axborot vositasi chiqish qilish. Yo'q, hozirda targ'ibot ishlarimiz ham mana yaqinda O'zbekiston 24 kunlik iste'mol madaniyati ko'rsatuvi ham ochdik. Rahmat. U yutuqlar albatta o'zimizga, kamchiliklar ham o'zimizga. Bizda yana bir xulosamiz shunda, kamchiliklar ustida albatta ishlaymiz. U kamchilikni darim bartaraf etish. Yana bitta savol kelishdi. Bozor rahbariman debdilar. Men bozor rahbariman. 50 ta yangi tarozi sotib oldim. Lekin nima uchun ular standart ko'rigidan o'tmagan? Bu tarozilar qanday qilib mamlakatimizga kirib kelyapti? Bu savol ham o'zi yangi bo'lsa, nega standartdan o'tkazish kerak deganda, endi u ham pechat qo'yilgan bo'ladi-ku zavoddagi muhri, uzr. Marhamat. O'zbekiston Respublikamizga o'sha xorijdan olib kelinayotgan aytgan har qanday o'lchash vositalari xili tasdiqlanib, sinovdan o'tkazilib, xili tasdiqlanib, davlat ro'yxatidan o'tkaziladi. Hozir bu akamiz bergan savollar menimcha shu ro'yxatga kiritilmagan to'rozlardan bittasi. Aylanma yo'l bilan kelgan demak. Aylanma yo'li bilan. Manzillarni aytsalar shu akamiz qaysi bozor? Iltimos qilamiz, manzillarni lekin o'zlarini tanishtirishni istamayaptilar nimagadir. Yo'q, mayli, endi u aylanma yo'llar bilan kelgan bo'lsa, demak, bu kishi aniq javob olish kerak. Uni albatta u standartda aylanma yo'l bilan kelmagan bo'lsa, u boshxonada o'zi qonuniy yo'l bilan kirib kelgan bo'lsa, albatta o'tkaziladi. Xo'p, endi 10 daqiqa vaqtimiz qoldi. Ahvol ochiq aytganda unaqa qarsak chaladigan, urg'ova qiladigan darajada emas. Shuning uchun hozir bir to'xtamga kelib, biz jamoatchilik nazorati o'rnatish to'g'risidagi o'sha qonunga muvofiq bu masalani ham ommaviy axborot vositalari subyekt sifatida o'z nazoratiga oladi va biz bir oydan keyin, ikki oydan keyin qaytib oxiriga buni yetamiz, chunki bizni oldimizda boshqa nima deydi, vazifa yo'q. Marhamat. Toshkent shahridagi dehqon bozorlarimizda shtab tashkil qilingan. Ushbu shtabda mikrofonlar o'rnatilgan, shu mikrofon orqali e'lon qilib turiladi. Men fuqarolarimizga, shahar mehmonlariga, shu norozichilik bildirganlarga shuni ma'lum qilmoqchiman. Toshkent shahar Tosh bozor savdo uyushmasida 236 71 73 qabul telefoni bor. 276 236 236 71 73 71 73 biz yozib olamiz, albatta ekranlarga yozib qo'yamiz. Keyin dehqon bozorlarida shtab tashkil qilingan, u shtabda mikrofon orqali e'lon qilib turiladi. Masalan, kirib nazoratchilarga, yo'q bizaga, ma'muriyatga kirib norozichilikni bildirsa, shunga yarasha chora ko'rish yo'llarini o'ylaymiz. Endi mana qonunga muvofiq biz bozordan narsa sotib olayotganimizda albatta tarozi sertifikatga ega bo'lish kerak. Bu xaridorni muammosi emas. Mana siz, mana Yunusoboddan kelibdi. Shulardan misol keltiramiz. Shaxsan sizni bozoringizda qaysi muddatda to'la shu tarozilar bilan 100% ta'minlanadi. Birorta haligi xaridorni o'ziniki qolmaydi. Standartdan o'tgan 1 yildami, 6 oydami, 2 oydami? Reja bormi? Reja bor. Reja yil oxiriga mo'ljallangan. Hozir shu kunda 25 ta tarozga, nazorat taroziga shartnoma tuzilib, go'standartdan o'tgan taroz xarid qilish nimasi kutib turibdi. Demak, yilda oxirigacha Sirg'ali dehqon bozori 100% to'la ta'minlanadi. To'la ta'minlanadi. 84 ta tarozga talab bor, hozir 100 ta tarozga shartnoma tuzilgan. Demak, mana bu past to'lashadi. Bularda ro'yxati bor. Ibrat bo'ladi. Yunusobod masalan, sizda ham bu muammo bor ekan. Sizlarni avvalo kelganlaringa rahmat. Ko'p bozorkomlar nimagadir suhbatga chaqirsa kelmaydi-da, nimaga kelmaydi? Bajaramiz-da shu nimalardan, tarozlar. Yo, bu juda og'ir muammo bo'lmasa kerak-a? To'g'ri. Bozorkom o'zini bozor hududini to'la to'kis nazorat qilish imkoniyatiga egami yo unga qo'shimcha vakolatlar kerakmi? Yo, ega. Rahmat. Yana bitta savol kelibdi. Tursun aka, shunga javob bering, siz endi soha mutaxassisiz. Yangi yo'l dehqon bozorida tekshirish uchun tarozi qo'yilgan, lekin bu tonnalik tarozi. Odamlar 10 kilodan ortiq narsa xarid qilmaydi-ku. Nimaga bu masalaga e'tibor berilmaydi? Siz mutaxassis sifatida qanday izoh berasiz shunga? Hamkasblaringiz ishlaydi o'sha yangi yo'lda. Yo'q, haligi og'ir qop tarozini qo'yib qo'ygan. Tonnalik taroz. Asosan yangi yo'lda, yangi yo'l shahrida qo'yilgan taroz asosan katta yuklarni tortishga mo'ljallangan taroz bo'lib, kichkina tarozi yonida turishi kerak.
aslida, lekin yo'q. Yo'q, katta toraz asosan katta yuklarga mo'ljallangan. Endi 99% xaridor bizga o'xshab bozordan 10-15 kilo uzog'i bilan narsa oladi. Katta yuklarga mo'ljallangan, kichkina tarozi ham bo'lishi kerak 30 kilo. Ularni ham lekin katta tarozini ham anchi sertifikati bo'lsa kerak. Sertifikati bo'ladi, sertifikati. Xo'sh, xulosadan oldin bitta shu raqamni e'lon qilsak, biz ko'rsatuvimiz davomida tomoshabinlarimizga savol berdik, shu bozorlardan xarid qilayotgan tarozilarga qanchalik ishonasiz? Bizda ko'rsatuvimizni ko'rib borgan, umuman so'rovnomada ishtirok etgan fuqarolarning 82% tarozilarga ishonchsizlik bildirayapti. Atigi 18% odamlar shu o'zi xarid qilgan bozorlardan tarozilarga ishonayapti. Bu mavzuni qanchalik muhimligini dolzarb qilib ko'rsatdi. Tadbirkor demaymiz bularni. Men Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqida film ko'rsatilyapti. Mana halollik, mana poklik. Siz aytgandek bu savdogarlik bu juda ulug' va buyuk kasb ekanki, Qur'onda Xudo halollohul bay'a deydi. Ya'ni Alloh taolo savdoni halol qildi tijoratda. Bir ya'ni siz aytgandek gram emas, changga ham xiyonat qilmagan ekanlar-da, shuning uchun qarang, mana baraka bo'lgan, baraka bo'lgan. Shuning uchun zalolatdan olib chiqdi. Oldingi ota-bobolarimiz tijoratda ham baraka bo'lganda, hozirgilarda tonnalab sotayapti, barakasi yo'q. Barakasi yo'q. Hamma yoq janjal, isrofgarchilik, dabdababozlik, lekin hali siz aytgandek mehr-oqibat, fayzu barokat, bir-biriga ishonch yo'q. Yo'q. Xo'p, iste'molchilar huquqlari. Endi eng asosiy vaqtimiz mana 5 daqiqa qoldi. Ulguramiz, xudo xolasa, iste'molchi huquqlarini himoya qilish jamiyati tomonidan muxtasar qilib aytganda mana shu muammoni keling, mana bular aytayapti, yil oxirigacha. Hademay yil ham oxirlab qoladi. Nimalarni hamkorlikda amalga oshiramiz? Bu hozirda biz anaqa joylarda o'zim ham shaxsan ertaga Navoiyga ketaman. O'quv seminarimiz anaqamiz bor. Lekin bu yil oxirigacha ham iste'molchi jabr ko'radi. Yo'q, endi bular mana hozir domlarni da'vatidan keyin musulmonman degan odam unaqa qilmaydi. Endi o'zini o'zi mahkum qilmasa kerak-a domlar. Ramazon kunlarida albatta Xudoning oldida qanaqa javob beradi. Aksariyat savdogarlarimiz juda iymonli, e'tiqodli, buni hech kim bunga shubha qilayotgani yo'q. Hammalari mutaham, to'g'ri bo'ladi. Sotuvchilarning hammalari mutaham qiladi. Yo'q, yo'q. Guruch kurmaysiz bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bir odamga 100 odam javob bermaydi qilgan. Hali endi bitta anaqa buzoq hamma yoqni buzadi deganda, bu muammola to'g'risida gapiryapmiz. Ularning ishiga omad. Demak, yana bitta marhamat. Jamiyatlar federatsiya tizimi tomonidan ushbu masalaga yil oxirigacha nima chora-tadbir ko'riladi deyilyapti. Hozirgi kunda mana davlatimiz tomonidan jamoatchilik nazorati to'g'risida qonun qabul qilindi. Bundan tashqari prezidentimiz tomonidan mana nodavlat, notijorat tashkilotlarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan qator farmoyishlar chiqarilyapti. Hozirgi kunda biz qiladigan ishimiz nodavlat tashkilotlarni, ya'ni jamoatchilikni, keng jamoatchilikni bunga jalb qilamiz. Masalan, yoshlar ittifoqi, mahallalar buni targ'ibotini kuchaytiramiz. Bozorlarga chiqib, o'sha tashqi reklamalar mana bizlar bilan marhamat uyushtiringlar. Radio uzunlar orqali. Hamlalar ham sin, mana da'vatlarda ham shu zamonaviy mavzular ko'tarilsa yaxshi bo'ladi. Mana qilishdi birdan-bir yo'lda, men shunday o'ylayman. Iste'molchilarimizning fikrini huquqiy ongini oshirishimiz kerak. To'g'inki ushlar borib bozor ma'muriyatiga masala qo'yilmagan. Nima uchun tosh-tarozlar yer sal bu masalaga asman so'radimda nimaga bu mamlakat quratli mamlakatli o'zi yo'q, buyuk mamlakatlar ko'p, lekin Amerikada odamlar nihoyatda ijtimoiy faol, har bir odam o'quvchi uchun mas'ul. Agar biroq ko'chib bo'lsa borib aytar ekan, otasi qorinni bussa ham endi bizga to'g'ri emas, lekin ular ijtimoiy faol ekan mamlakat o'shani ishtimani o'zim ham uyalib ketdim. Bitta oxirgi savolim. Assalomu alaykum. Arxa sotmoqchi edim. 4 oydan beri boraman. Bozorga borsam bizda disk kelmaydi deydi. Yordam berishni so'rayman. Marhamat, shu mikrofon. Shu odamni arzon sotaman deyapti-ku.
Bunu kollab bağımız var. İlacı mesela bir yardım verirseniz. Birliğinden ki onge joy kılış gereği. Joy yetişme yaptı mı? Joy kılış gereği onge. Arzu. Ben joy verirseniz. Ben joy verirseniz. Merhamet. Yok belki şimdi o arzu satamın yaptı kendi. Kımmat satadı geldiğinde joy var. Arzan satamen diyerlerine joy var. Ama 12 bazarımızda joy var. Bu da hazır cislikası dişlatken joy şu ki arızacı, arızacı, bazar memuriyeti kilip, satadiyen maksimum turunu yazdı. Turunu mesela. Turunu yazgenden ki şu turge karab sağda joy tellenedi. Mesela şeker maksimum satılmaydı. Zitti, doğru ki. Ya doğru, kanun için, kaydı, sanitari. Çünkü ki müracaat kendinden ki, cüva ecdatılgenden ki, şu tatbikarı, familya ismi şarkı yazılgen halette. Yazılgen halette, işlevatken şu mülcellegen, bilgilengen cüvayı hacmi koyulup, hacim koyulgenden ki, tasdolene, tasdolene. Ha, şimdi eğer nabada, şu indi vatandaş fırsatımızdan bitti, şunu halkıp gitsegem, cüve katta iş buladı. Kuru gaptan kura. Ertaga sizga borib murojaat qilib, telefonlari bor. Siz shu odamni qonun doirasida ishini hal qilib bersangiz, bizga dushanba kuni to'g'ridan-to'g'ri shu masalaga qaytib efirda e'lon qilsak bo'ladimi shu masalani? Shunga yo iloji bo'lsa biz endi bilmaymiz. Amalda arzon sotsa, a? Iloji bor. Bo'lmasa Sirg'ali bozoriga murojaat qiling. Siz telefonda ayting, siz 236-0775. 236 0775. 0775. Bana Sırgalı bozorumuz. Zan bozorumuzda da, bizan bozorumuzda da 5ta joyda tashkil qilingan. Ana. Keyin yo'l ochilgan, tadbirkor kelib ishlashiga masalan arzonlashtirilgan mahsulot dushanba kuni lekin biz e'lon qilamiz. To'sqinlik yo'q, kesinlikle javob beraman. Rahmat. Problem yo'q. Xo'p, albatta bugun ko'tarilgan mavzu yuzasidan mana ustimiz agentligi xulosa, O'zbekiston Milliy Meteorologiya instituti bilan jamoasi ishtirok etyapti. Bu masalani ko'tarishdan maqsad jamoada hech bir maqsad kimnidir yomonlikka chiqarish, kimnidir noto'g'ri tanqid qilish emas. Maqsad iste'molchilarimizning huquqlarini himoya qilish. Bozorlarimizda to'liq tarozilar bilan ta'minlanish kerak. Iste'molchilarimiz aldanmaslik kerak va bu borada Ustandart agentligi hamisha xizmatga tayyor. Katta rahmat. Endi nihoyatda dolzarb masala tosh va tarozi bu bozorni ushlab turuvchi asosiy mezon. Boshqa narsa bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun biz bu mavzuga Ustandart agentligi bilan Toshbozor savdo tashkilotlari bilan kelishib qo'yganmiz va buni izchillik bilan yoritib boramiz. Bugun ko'rsatuvimizda ishtirok etganlaringiz uchun sizlarga ayniqsa bozor qo'mlarga juda katta rahmat. Mana bemalol ishtirok etsa bo'lar ekan sizga ham rahmat. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Thank you.